funksiyaning aniqlanish sohasini toping fx x teng kvadrat ildiz ostida 2 x 8. sakkiz demak ildiz qatnashgan funksiya berilgan uning aniqlanish sohasini topishimiz kerak aniqlanish sohasi degani funksiyadagi ning o'rniga qo'yilishi mumkin bo'lgan sonlar to'plami sonlar jamlanmasi degani shu aniqlanish sohasiga tegishli bo'lgan xlar qo'yilganida funksiya haqiqiy qiymatga ega bo'ladi ana shuni topishimiz kerak biz bu yerda e'tiborimizni kvadrat ildizga qaratamiz kvadrat ildizning ichida agar manfiy bo'lmagan sonlar mavjud bo'lsa ya'ni noldan boshlab barcha haqiqiy musbat sonlar qatnashsa bu kvadrat ildizdan haqiqiy son chiqadi aks holda ildizning ichida manfiy son bo'lib qolsa unda funksiya haqiqiy qiymatga ega bo'lmay qoladi demak aniqlanish sohasini topishimiz uchun biz mana bu ildizning ya'ni xususan kvadrat ildizning ichidagi 2 x 8 ifodani 0 dan katta yoki teng deb mana shu tengsizlikning javobini topishimiz kerak qachonki mana shu 2 x 8 0 ga teng bo'lsa yoki 0 dan katta bo'lsa demak x ning o'rniga qo'yishimiz mumkin bo'lgan sonlarni topgan bo'lamiz mana shu tengsizlikni ishlab va ildizning ichidagi mana shu ifoda 0 dan katta yoki 0 ga teng bo'lgan holatlarda funksiya haqiqiy qiymatlarni qabul qiladi endi bu tengsizlikni ishlash uchun biz xni tengsizlikning bir tarafida yolg'iz o'zini qoldirishimiz kerak uning uchun hozir tengsizlikning har ikkala tarafiga 8 ni qo'shamiz va natijada tengsizlikning chap tarafida 2x ning o'zi qoladi minus sakkiz bilan plus sakkiz qisqarib ketadi tengsizlikning o'ng tomonida esa 8 qoladi endi biz x ning oldidagi son ya'ni 2 ni yo'qotishimiz kerak uning uchun biz tengsizlikning har ikkala tarafini 2 ga bo'lib bi yuboramiz biz bo'layotgan mana shu 2 musbat son bo'lgani uchun tengsizlikning ishorasi ya'ni qarab turgan yo'nalishi o'zgarmasdan qoladi agar deylik manfiy sonlarga bo'lganimizda edi tengsizlik mana bu tarafga qarab qolar edi hozir musbat songa bo'layapmiz, tengsizlikda hech qanday o'zgarish sodir bo'lmaydi bu yerda 2 bilan 2 qisqarib ketadi ya'ni 2 2 ga bo'lsak 1 x ning o'zi qoladi katta yoki teng 8ni 2 ga bo'lganimizda 4 bo'ladi demak biz mana shu funksiyaning aniqlanish sohasini mana aniqlanish sohasini topdik bu nima degani agar mana shu funksiyadagi x ning o'rniga 4 dan boshlab ya'ni 4 ning o'zini ham qo'yish mumkin 4 dan boshlab undan katta bo'lgan ixtiyoriy haqiqiy sonlarni qo'ysak kvadrat ildizning ichidagi mana bu ifoda musbat qiymatlarni qabul qiladi eng kamida 0 ni qabul qiladi va funksiya aniqlangan bo'ladi ya'ni funksiya biror haqiqiy qiymatga ega bo'ladi